jannatda uxlamaysiz uxlmaysiz u yerda jannatda birodarlarim hech qachon qarinmaysiz hech qachon charchamaysiz hech qachon hec zerikmaysiz bu faqat sof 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 bo'lgan baxt tuganmas abadiy olloh tayyorlab qo'ygan jannatda ro'za bo'lmaydi jannatda namoz bo'lmaydi jannatda tahorat bo'lmaydi jannatda ibodat bo'lmaydi hech narsa hech qachon bulardan birontasini takrorlamaysiz jannatda silliq qilib soqolingiz olingan bo'ladi hech qanaqa soqol qo'yasizmi buni bu jannatda bo'lmaydi kuta olmayman allohga qasam kuta olmayman yo'q qarang bu sunna allohga qasam, men rasululloh sallallohu alayhi vassallamning sunnatlarini yaxshi